Hammaga salom, do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman, do'stlar. Bilaman, anchadan beri turkman repga reaksiya qilmayotgandik va bugun ayni muddao bo'ldi. Bugun birgalikda turkman repdagi yangi treklarga o'z reaksiyamni berib o'taman, do'stlar. Tayyor bo'lsangiz, men kirishni cho'zib o'tirmayman. Har doimgidek kichik introdan keyin сразу reaksiya videomizni boshlayman. Do'stlar, anchadan beri vaqt bo'lmayotgandi, to'g'risi, shu sababli reaksiya qilolmay qoldim. Bugun birgalikda hozir eshitamiz va o'z reaksiyamizni berib o'tamiz. Так, menga bir ikkita списка tashlangandi, do'stlar. Hozir списка ga bir qarashim kerak. Xullas, do'stlar, birinchi bo'lib qaysi trekdan boshlaymiz? Bir minut, ekran запись ni yoqib qo'yaylik. Xullas, do'stlar, birinchi bo'lib qaysi trekdan boshlaymiz? S Better OK degan trek chiqaribdi 4 kun oldin. Shundan boshlaylikmi? Eng yangisi mana shu bo'lsa kerak menimcha. Keyin davom etib ketaveramiz qolganlariga. Let's go. Kar, did it. SB gelmese biz gelemzok. Nima dedi? S Better kelmasa biz kelamiz, okey deb ketdimi? Qanaqa boshladi bilmayman, lekin bir minut, bir minut, 4 kun oldin chiqibdi, do'stlar, va 25 ming просмотр ga ega. Tayyormiz, ketdik. Let's go. Olmasa dans edip bilemzok. Okay. Men biletim oxirgi vaqtlar chichib qo'yapti, do'stlar. Shuni aytib o'tay bilan. Okay. Biz süýjüp gowarýar sen aýdymlaňam kemput. Hemme fal Bir minut, ovoz past. Bolalar. Ovoz o'ta past. Sababi menimcha men yerdan pasaytirib qo'yibman shekilli. Hozir to'g'rilaymiz. Endi trekni atmosferasini eshitamiz. Let's go. Bitta orqaga qaytarib olaylik-da. Bir minut. Boshdan eshitamiz, ketdik. Let's go. Kar, did it. SB gelmese biz gelemzok. Şow olmasa dans edip bilemzok. Okay. Biz süýjüp gowarýar sen aýdymlaňam kemput. Hemme falan saňa garaşyp jem dur. Okay. Trek kirishi bilan уже vibe'ni shunaqangi tinglovchini shunaqangi ushlab olib borib, boyagi mana shu vibe'dan chiqolmaydigan qilib qo'yapti уже borib. Okay. Ana, doly boştan sana. Ana, doly dolu tansana. Ana, eýlemen al sana. Ana, soňuna barsana. Gözleme bahana. Gyzykdylar maňa. Galgaýam bir daňa. Bu брат ga ancha bo'lib ketdi reaksiya qilmaganimizga, lekin boru haqiqatdan zo'r, zo'r, zo'r. Oğullar alçırama şa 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 şa. Näçe kän şa şon şa. Taky goýany şartap ýöreýär bugun baş aşa. SB gelmese biz gelemzok. Nima deyapti? S Better kelmasa biz kelamiz, okey deb boshlayapti bu o'sha joyini. Juda orasidan ko'p so'zlar tushuna olmay qolyapman, do'stlar, aybga buyurmaysiz. Menimcha shevasidan bo'lsa kerak, chunki o'zi odatda ham turkman tiliga ja unaqa tushunib olmayman. Но turkchaga yaqin bo'lgan tushlarni, turkchaga yaqin bo'lgan so'zlarni tushunaman albatta. SB gelmese biz gelemzok. Şow olmasa dans edip bilemzok. Okay. Biz süýjüp gowarýar sen aýdymlaňam kemput. Hemme falan saňa garaşyp jem dur. Okay. Oh man, meni kan oh man. Eýlekler do man, ey. Olaram show man, yeah, we started up. Gir kabini ya. Bende yok hiç yat, hiç gelede yok ya. Ota, bota, bakma sen bana bak. Yanımda yerin tap. Tushunmayapman, ну lekin haqiqatan kallani o'ynatadigan bir trek, nima desam ekan, odamni bir siqiltirib qo'ymaydi, самое главное, eshitgan vaqtda siqilib qolmaysiz va albatta mashinada yoki klub, barlarda yaxshigina ketadigan trek, ya'ni o'zim fikrim bo'yicha. Çyl howada gap ýene ota, bota. Bakma sen maňa bak. Olaň içi gara, meň baran ýerim dabara. SB gelmese biz gelemzok. Şow olmasa dans edip bilemzok. Okay. Klipga kelayotgan bo'lsak, do'stlar, klip ham bir nima desam ekan, trekka bir mos атмосферный klip. Ko'rganingizdek, orqa fonda raqs etyapti, ya'ni dance qilyaptilar. Nima desam ekan, bu ham bir tinglovchini tomosha qilganda klipda zeriktirmaydigan bir atmosfera yaratib beradi desam, noto'g'ri bo'lmaydi. Okay. Biz süýji gowarýar, sen aýdymlaňam kemput. Hemme falan saňa garaşyp jem du. Okay. Birinchi trek, do'stlar, birinchi trekni yaxshigina boshlab oldik. Menimcha, qolgani yaxshi bo'lib ketsa kerak deb o'ylayman. Keyingisi esa, do'stlar, kimdan ekan? Swizy 347, W bilan yozilamida, Swizy 347. Так, nima degan trek bu? Feat ekan, do'stlar. Tazi 100, Narses Stizenmi, qanday o'qiladi bilmayman. 3 4 444 deb nomlangan trek ekan. Ha, topdim, do'stlar. Bir minut, bir minut. Necha kun oldin chiqqan ekan? Bir oy oldin chiqqan ekan, do'stlar, va 17 ming просмотр ga ega ekan, do'stlar. Let's go, let's fucking get it. Qanaqa bu? Qandaydir bir криминальный bir atmosfera bilan boshlayapti. Davomini albatta hozir eshitib ko'rib bilamiz. Yo, waves make me wet. Pa, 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 pa. Yeah. Kulağın kale oka başladın. Berdi yönü yere del deyip aytdım başına. Sıpat meyveye başlığı. Korpa soňky gezek ýaly garşyly. Hozir bitta narsani sira sezdim, bilasizlarmi, bolalar? Bu trek 17 ming просмотр olibdiyu, masalan, 4 kishi masalan bitta bor va 17 ming просмотр olgan. Demoqchi bo'lganim, turkman repda ham mana shu narsa bor ekan. Menimcha, trend treklar qilsang, ya'ni odamlar o'ynatadigan trek qilsang, ko'proq просмотр ekan shekilli. Bu qandaydir og'ir vibe'li, ya'ni bir hip hop anaqali bir atmosferali trek bo'lganligi uchun, menimcha, kam просмотр olgan deb o'ylayapman. Ya'ni chunki asosan davlatlarda shunaqa bo'ladi, bizda ham shunaqa. Ya'ni kalla o'ynatadigan, raqsga tushiradigan treklar ko'proq просмотр uradi. Ну, bunday qanaqa desam ekan, bir treplar bo'lsin, bir hip hop atmosferasini beradigan treklar kamroq просмотр uradi. Aytmoqchi bo'lganim, u yoqda ham shu sistema shekilli. Agylan geldi işin başına, keseki dursun daşına. Tuttum üstülüğün saçından. Yapıp kapılan bar açılan. Gaty aç meyve ýaňyz aşyma. Gaty aşyk ýaşyla. Gyrada durun seredip süzülen işim ýok. Täze dostluk açykda içine ilim ýok. Emme paý özüm malym bar ýok. Bolan nokta ýylan bar ýok. Yeah. Ýatdan bilen öňüm gelip geçen ýaly ýoly. Bu baly süýji ary ýok. Çydylaşma boşuna, inin haýry ýok. Bärsi unique, bilen bulan taý ýok, baby. Bitirdim öyle rapi. Baby. Gidiyoruz. Özüň bilýäňe kim. Men başyňa bela, gulaklygyňa garyşyn. Boshima belo bir narsa, boshima belo. Qaysidir trekda eshitganman shu jumlani. Boshimda belo, eshitganman. Gidiyoruz. Özüň bilýäňe kim. Men başyňa bela, gulaklygyňa garyşyn. Ýadymladym garyşyp. Meniň ýöne giremogum ýaryşy. Aýdym ýazam alkyşyp, bu gününden kalkyşy. Bäri geçsem okçy tapyşar. Bereket üstüme yapışan, maňa sylagyň gerek hemen gatyşar. Bu o'qiyotgan reper qaysi, do'stlar? To'g'riroq, men avval reaksiya qilganman, но esimda qolmagan qaysi reperligi, ya'ni ko'rinishlari esimda qolmagan, но nomlarini taniyman. Iş çözülýär akyşy. Satyn alyjy Svizimi bu, Svizimi? Kazan satışı. Bular. Diňe gyýtyk bakyşy, başaryň ok naryşy. Oýny keleýdim aşyryp. Arany kökden açdym. Tarafyny barym diýer ýöne paşdy. Päsel ýok, göremok, baryn açdym. Bugün bol garnym dok, düýn açdym. Ak forsarak Aşgabat. Rooftopda edýäs maslahat. Alyp çykdym stack kassadan. Maşgalam dok, ama hassyly. Real talk, bular taslama, komforta barýan assydan. Şarin güç, goýan kellämi goýan ýaly ýassyga. Tapdym düşemokdyr pasylym. Daýanmaýan basyma, küýsedim garşyly. Ey, ey. Dört tane edil fantastik dört ýaly. Her pasyla birimiz ýok bize taý. Täze ýatan okuşda da bolsa da ay. Täze mektep däl bärde bize ýam daý. Dört dört burç ýaly sakdyas jaý. Dyrmyşdym aşakda inni görýän diňe haý. Bu reper, Güni gowy görýän ýöne köp bu reperda o'qish sal boshqacharoq ekan qandaydir. Нормально. ýaly sakdyas jaý. Dyrmyşdym aşakda inni görýän diňe haý. Güni gowy görýän ýöne köp görýän ay. Men aksam akýan edil ýary. Dört dört Sprite ýaly maňa gerek brr. Maňa gerek skrr. Uy ýaly vum. Ha, блядь. Sezdim boru, sezdim boru. Aytdim-ku, bular boshqacharoq bu bola o'qishi. Görýän diňe haý. Güni gowy görýän ýöne köp görýän ay. Men aksam akýan edil ýary. Dört dört Sprite ýaly maňa gerek brr. Maňa gerek skrr. Uy ýaly vum. Men dilime düşünmek kyn men edil gu. Labyratdym deňziň ortasyna men ru. Ýazyp bilemok verse diňe hookda. Diňe Menimcha, mana shu trekdagi eng zo'r flowni, eng zo'r joyi mana shu bo'lsa kerak menimcha. Diňle hutda. Her gün eden trip çıkamok yurtdan. Bulutlara trips bizi bilen kuka. Vurduk pride diňe parata. Pul bere garap tur. Olar ýaly ýok men tarapda. Keýpim daşul çıkaratı. Ulonlar big men garant. Diňe hard work ýok talant. Ýok ken tanan ay plan ýok aram. Olar görem o yüzüme karam. Bar şu gün ya haram. Men pimp dälişim ýaranym. Bişiren zona ýok tagam. Dus hep gonu yaram. Cap baryn gowşak. Diý maňa Curtis go shawty. Mende bir ok iki towşan. Mende tolkun edil ocean. Men kişili borsa. Bu qaysi reper, do'stlar? Juda ko'rinmayapti, faqat soyasi ko'rinyapti. Ну, balki ko'rinib qolarmikan? Mende freak diňe opponentlerim. Bu brat ekan. Elektrirli däl abonentin. Barçam ýal tölemin element. Hemişe hareketli gerek däl abonement zaly. Al ýa-da ýerim maňa pop. Steph Curry bäri hokly. Flame diňe local. Hur diňe ýokur. Hay Boshida ham aytib o'tgandim, do'stlar, internet chichiveryapti oxirgi kunlari. Bilmayman nima bunaqa bo'lyapti. Aybga buyurmaysiz. Ayaklar kopurup, vurmadım topuru. Ey, keledeki soru, vurdum bunu ya. Oynayam geçtim, bu viktorlar. Gelen yerim bilýän, bur onu men. Bular gat sıraya, edim onu men. Oh fuck girls, kiski on, redless kimo, fresh like Simara. Gang el kimana, ve ateşin ana. Gatı bey kim alay, yetişem yok demalay. Gatı verdi oyunu kurdum, oyunu kurdum erden. İşim benim için değil mi berde? Hücumu benim için yönü kerde. Allen yarışı islendi terde. Bular trekda oxirgi 4 minut qanday o'tib ketdi bilmayman, lekin bor. Zeriktirmadi samiklarni. Xullas, trek tugadi, do'stlar, trek menga yoqdi, lekin boyagi bratni versi ajoyib edi, haqiqatdan menga eng yoqqan o'sha bratni versi bo'ldi deb aytish mumkin. Keyingisi esa, do'stlar, yana Swizy 47 va Swizy 47 deb 347 va S Better'dan trek ekan. Swizy 347, 347 ni ma'nosi nima, do'stlar, qanaqadir kodmi? Bilganlar yozib yuborsin. Papi Chulo degan trek chiqdi, do'stlar. Так, mana shu biz istagan trek, izlagan trek. Tayyormisiz? Let's go. Bu ham yana o'ynatadigan pislardan shekilli. Oo, 6 oy oldin chiqdi va 223 ming просмотр ga. Ko'raylikchi, qanaqa trek ekan bu. Bila did it. Ha, bu брат Swizy ekanda, mana orqadagi. Bilekde AP, bular ýaly flexon, görmedim baby. Etmeli hereket, şoňa gymyly baby. Yaman easy money sniper, maňa diýe KD. Gulum gul bolmadym pulo. Papi papi, papi chulo degandami? Mami diýe papi, men papi chulo. Pul gulum gul bolmadym pulo. Mami diýe papi, men papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Bu брат. Adeta aynı kombini görüyoruz herhalde kardeş. Boyagi birinchi eshitgan trekimizda mana shu kombi emasmidi? Papi chulo, papi chulo. Ädimler uly, big step up. Gürrüňe wagt ýok, quick pick up. Çykyrmak üçin ilki pul berdim drip up. Göwnüm kiçi ýöne gapjygym big up. Racks on me. Taşlaýanym nagt diňe maňa bordy. Geçip bilýän bulary iza gaýdy. Suşum ýaly tez gutudy Nike. Moglum diňe real ýaşaýanym movie. Eliňe papkany al iza gowy. Trekda bilan vibe пиздец bor. Turib o'ynavergim keladi. Toýan pullary zawon ýaly toýy. Puluň ýüzleri soluk bizden ekler goýy. Gitsem goýup galýalar ýetim. Men çekiji däl durumu çekim. Hasa ýaly pullar men bolsa ýekim. Ýetişemok şu wady çora çekim. Pul pulum pul bolmadym pulo. Mami diýe papi men papi chulo. Pul pulum pul bolmadym pulo. Mami diýe papi men papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo men, papi chulo. Oo, bratni ko'rishib keldi-yu. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo men, papi chulo. Almaly hasyl toha gapçygy sula. Sen kiçi körfe bakmady ula. Kagyrlar könüden kän mula. Içiňiz gapgara, bara. Ýanyňdaky renk gören, wara. Itler gowar ýa seni edil ýalak. Diliň ýedi garyş, ýok bala. Gelýän Yetti qarish degan joyni tushundim lekin. bersemem tala. Ýüzüňiz ýep ýerdik edil gaza. Men kini gawanma görüp özüň gaza. Günde gulagyňyz ýa edil toý gaza. Edil men JB, bular gaty pes oýunyň ýok KP. Ýazyp görseň dile geleni şeydi. Sen galýan çaňgalar ýene de seydi. Pul pulum pul bolmadym pulo. Mami diýe papi men papi chulo. Pul pulum pul bolmadym pulo. Mami diýe papi men papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi Diskotekalarda ketadi-yu deydi. chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Trek ajoyib. Trek ajoyib. Klipda ham normal ishlashibdi. Va keyingi trekka o'tamiz, do'stlar. Keyingisi esa menimcha birinchi marta bu anaqani reperni eshitsak kerak. Menimcha Mobin Yash debdi. Mobin Yash. I bila. I bila. Mobin nima degan trek? Sayonara. Sayonara degan trek ekan. Eshitib ko'raylikchi, qanaqa trek ekan bu Sayonara. 3 yil oldin chiqqan ekan, bu eski trek ekan menimcha. Eshitib ko'ramiz. Birinchi marta eshityapmiz bu reperni ham. Okey. Так, 3 yil oldin chiqqan va 14 ming просмотр ga. Bu o'zini original akkauntimi, o'zini original kanalimi, do'stlar? Chunki anaqasi ham подписчик ham kam ekan, ko'raylikchi. What? Bila, hozirdan miyaga beryapti, jallab. Let's go. Feel yash. Hey. Ey Rap etken akkalada köçelerde canaca. Diyesi kanımızda gecesinde gülle kan. Düşmanla yani yala göwnüne bir telefon. Senin üstüne adam varsa şona dimen neme man. Kanımda rap kimi kay şonun tri trek top. Biller süperse görecek olsan ala teleskop. Katı yokorlarda yokor şahit sana girsen ara. Rol yaklım gülle Japon gelen sayonara. Gittim shut the fuck up mehrap birime kafam. Gelipti elin yakan dolar gülüm yakar. Giyecek gözden akar. Gören ki kiple ne kadar yeni gel motherfucker. Gitti kimi tiki taka. Biraz yine kime taraf hemme zaten düştü para diye atışyalı olan atışyan yerde kalaf. Mobbing etekleye diyen ayken sözün yeğin kalat. Keplemeden evunçede çıkan tarafını kana. Dolar için işe doğan gücü yoktu değilim mana. Gurrun Bu reperni birinchi marta eshityapmiz, lekin trek вообще. Qandaydir atmosfera chetgachalar bor. Eyvalla çykdy şeýle maňa aramagda gaty işleýändir bile diýmeli bolsa ýalan telentliye haýmaly bir bolsa werde kalan näme diýip götoglarla fasalke Yahudi Mari bize taya taya gije gölle Filipini Rapigede kafa çykan biti yer tir tir Menne gawçene bit şey Tam bir sokak havası. Tam bir sokak havasını veriyor. Eder harakiri risk hep beri enzi kapterinde olmasa Savaş ede elime bardak kapşerinde olmasa Geletimin doğru doğru kaptalında olmasa Berde doğulamda kent sakalla olmasa Kaşlam öcek öne yumuşak seren tipi tipi Sözü yaş olmasa da çıkan berip bilmer hiti Mene çafar aynı titi göze çeniyen ve bit Yaş Türkmen rapın divarına aynı grafiti Yaş elinde du Oo, nima dedi? Turkman rapda ayni grafiti devoriman dedi. Bilmana dedi. Tushunmay qoldim. Yalı rapte Zenopte köpte menne keleme girmeye verde geçti gurrun hetten Aylan yeverdi gurrunla yegen aynen ette pette pul götürme satmayan özüme neş göt Bazım defe çatma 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 Götürmesen atma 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 Yoldaşlarına satma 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 Kara canı tatma atma yatma batma Ber. Bular qiziqdim bu reperga borib bitta qanaqa treklar bor ekan? Katana degan trek bor ekan. Qachon chiqqan ekan bu? Bu ham 3 yil oldin chiqqan ekan. Bu reper yangi treklar yo'qmi? Bir minut, bir minut ekran bitta kattatirib olaylik. Let's go. Oh, hey, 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 dava, bolsa, bala, egle, mede, ringe, gir, gel, Qanaqadir drill havosi. Aydın, hemme, nide, kimde, yene, verde, şiir, dedim, bala, bize, yana, mada, beter, senden iyi, aydım, gurun, bolsa, bala, egle, mede, ringe, gir. Şehrimiz geceli katarlı beter, kişi her nedip tarafa yeter, yörüye adamlı öleli yali, yaşaşı ol ola boynuna şişe, keplesen boynuna, yörüysen hem de, korkunu döküye aç yine çeyde, nasihat verme, blok yok pende, say yoktur, hudayı pende, Yüreğim buzan, gar ver vatka, yolumdan qozg'on, beynimde tez, durmuşum Bu bitdan bezarib chiqqan o'ylagan drill type bitdan-da, lekin qanaqa flowlari bilan zo'r ketyapti. Keyifsiz, onlarda yaşayan izlence vaqtimda ederni biz Yanıma mana, yüzünü anla, bulardan bilardım hemişe men Yegerli fake'tir, kimlere gangster, yönü kim yolla devam et Kaçmayan özümden beceren rapidi hemişe yegençik bolsa dava Yaşashım bir film özümden katana, elimde Akira Kurosawa Yumşacık yaşam Pizdes qandaydir bor bu reperchi. Bu reper original akkauntini, original kanalini yozinglar bolalar. Original kanal, yangi treklarni kommentga yozinglar, yozmasanglar bo'lmaydi. Doğanım şolu çin pitada de yanık yüzüm ağlar Dinlesen bunlara trapi götürdük drilli şeyleme evde tarla Doğan life'ımız it yaşayış Inlemeyen adım doğan insta page Dinlemeyen ditile de hip hop Buni qo'ying, bilet murashka ketyapti, bilmayman lekin bilet sizlar ko'rinmaydi baribir-da. Qanaqadir murashka ketyapti bir trekni eshitgan sayin. Page Yarasana diyen gelin beat bar fake Kile tik tak time'la geçiyor vakt Vakt yok cevabı da versen diz Öz boynuna yığın etsen risk Ölsek diye rest in peace Raperle bağırın rap etsin tarafın zadi yok Kevunne eline mülk Geceden işleyes pitada adamın hesabı ne desem bolmasa pulun bir yegerle rapini sesini life'ını bilere cengese vallı gül kulük Allah'tan beni bir yollara salanır in beyik olmakam yok mana Yegen koş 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 Oh hey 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 dava bolsa bala egle mede ringe gir gelin ayrım hemme nide kimde yene verde şiir dedim bala bize yana mada beter senden ir aytım gurun bolsa bala egle mede ringe gir ringe gir ringe gir kimde şiir. O'sha gap bolalar, bu bolani, bu reperni original kanal va o'zini kanalidan chiqqan yangi treklar yozib kelsang juda ham xursand bo'laman. Tak, keyingisi nima debdi? Sopranoman Svizi 347 ni bugun polni eshitamiz shekilli-da. Soprano ha chiqdi. Juda ko'p fitlarda bor shekilli, bratan. Ko'p fitlarda bor shekilli, bratan. Polni bir minut. 2 hafta oldin chiqqan va 296 ming. Просмотр ga ega va trek nomi Sag Aman. Sog'omon degan, menimcha sog'omon. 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 Let's go. Check. Did it. Yana дискотечный vibe olyapman, chunki bu брат asosan shunaqa yo'nalishda aytadi, bilishim bo'yicha, chunki avval ham reaksiya qilganman, ya'ni bu Soprano mendan bahs etyapman. Çekik gözler Tokyo. Steak öňümde 1 kilo. Yaşayan Ah, tushunarman endi, блядь, заебал, блядь. Nechida, блядь? Edil kino. Pullar kerpiç Nokia. Yer şirip dur edil cezini Burak. Vidim owadan meniň çekýärler surat gerek. Yuzlarim kulib turadi, jejini Burakmi? Öňümde 1 kilo. Yaşayan edil kino. Pullar kerpiç Nokia. Yer şirip dur edil cezini Burak. Vidim owadan meniň çekýärler Pullar кирпич Nokia. Nokiani g'isht telefon deyardiku, o'shanga bitta qanaqadir narsa qildi shekilli, брат. Tokyo. Steak öňümde 1 kilo. Yaşayan edil kino. Pullar kerpiç Nokia. Yer şirip dur edil cezini Burak. Vidim owadan meniň çekýärler surat gerek zadym bolsa getir ya şumat. Men next stop düşündiriň şuňa. Suzet hasyl ekilen duset. Şatlar tekila soýan. Seretmän reňkine etsem edýän keýpine. Maňa den haýsy aýt çekýän ünsi edil kaýsynat. Mainstreamer men rising up entek del. Bir minut. Seretmän reňkine etsem edýän keýpine. Maňa den haýsy aýt çekýän ünsi edil kaýsynat. Mainstreamer men rising up entek del pikti rising up. Bilmayman, keysiyat haqida nimalar qildi, nimalardir dedi, tushunmay qoldim, yozib keting. Dyrnak garagan, bala dökýär garaman, galany çykdy ýaraman, beýdip tans etmem gadagan, gaýtagaman. Sagaman, ugradyň sagaman, bala sagaman. Cadillac Escalade 50 date date handmade. Täze ulag 50 upgrade. Gyçer çykdy Mayday. Bulamadu Gidima bulaman benim a wolf. Damaklar guru. Bular bugun полный дискотечный treklar yozibsizlar, bolalar boru, bilmayman nimaga, yo yangilari mana shunaqa chiqdimi treklarda, lekin Papichullo bundan yaxshiroq edi menimcha, ya'ni noto'g'ri tushunmanglar, do'stlar, qandaydir Papichulloni vibe'i sal boshqacharoq, buni bir ustiga biydi ya'ni. Yetenek su Gaty gyzdy bala. Bana göre. Enamı bu Kakylya gapy. Goňşular DFF açsana gaty. Käsini dolur ya sahy. Ýarysy dik dur, ýarysy ahy. Ýatsagy ber düş. Ýöne düýşi görersiň düýşünde. Kim jaňa diýä ony eşit. Ýarasyna duz sep Nusret. Yarasiga tuz sep Nusret dedimi? Kim Yarasiga tuz sep Nusret kabi. jaňa diýä ony eşit. Ýarasyna duz sep Nusret. Dyrnak garagan, bala dökýär garaman, galany çykdy ýaraman, beýdip tans etmem gadagan, gaýtagaman. Sagaman, ugradyň sagaman, bala sagaman, sagaman. Bitta anaqani aytaman, do'stlar, nima debdi? Dalidadedan Xudoy bor degan trekini yozib ketibdi. Xudoy borga reaksiya qilgandik menimcha, do'stlar. Qilganmiz, aniq menimcha emas, reaksiya qilganman. U albomdan bir trekida adashmasamda, esimda qolgan bo'lishiga qaraganda albomdan bir trekida va yana bitta ko'rikcha eshitganim aniq uni da, yana bitta qidirib ko'raman. Dalidade Xudoy bor. Eshitganmiz, do'stlar, ko'rganingizdek Redline bor. Bu albom o'zi bu. Bu albomga reaksiya qilgandik отдельно. Siz uchun eshitib boraveramiz. Menga P deydi. Va bitta narsa aytaman, do'stlar, menimcha turkman rep 90 gradusga o'zgarganday xayolimda. Chunki birinchi turkman replarga reaksiya qilganimda qanaqadir underground, boyagida trap treklar tashlardinglar. Hozir ko'ryapmanki, asosan anaqa bo'lib ketdi. Клубный. Yo'nalishga o'tib ketgandek turkman rep. Menimcha, 2010mi, bilmayman, 2015dan 2020gachami haqiqiy bir rep havosi bor, keyin сразу 90 gradusga o'zgarib ketgandek tuyuldi menga. Ну, meni anaqam, ya'ni bu fikrim bo'lsa, chunki menga shunaqa tuyuldi. Dali Dalidan eshitamiz, Xudoy va bu Dali Dali yoradida bor bu. Xudoy. Oy, bila. Yoradi, qara, ket. To'g'ri tushundim. Брат, yangi trek chiqarmayaptimi? Jimjitmi? Mening ishim. Yuqorimda Xudoy, Xudoy. Bir oyda kelibdi 12 oylik. Shu taydan uy topib berganmen bular joyli. O'taydi bular deyadali yali bo'laydim. Uni hayda dalida payva so'zlamay payli. Utayda manga yetsak ko'rdim biri unayli. Buni eshitsam, turkcha repdagi Kontkar eshitganday bo'laman qandaydir borib. Kontkar vibe'ini beradimi yo bilmayman, qayerdandir to'g'ri kelgan kallamga. Bular vibe пиздец. Kontkarni ham anaqa treklarni yaxshi ko'raman chunki. Uchaydim Shonada yo'q qo'limda bir Xudoy bor. Uni tapaydim. Manglayi yodimni himmadan silent. Bu payda. Bular kimdan o'qimani o'rni, ha? To'g'ridan barini yo'nimi ko'rili dal. Elingda inga bo'lmasa-da ko'zingda gang. Çörek ursun bular kerak bo'liling kam. Now wait a minute. Bo'l o'g'lon samsiq jengilimi? Bo'l o'g'lon dali chemili. 2 yil o'tib ketdi mana shu albom chiqqaniga. Dengishtirmang yo'q yengilini. Qo'lim ko'taryali yut ko'tarmi yana arzu etganlar men ko'tarmi. Menga marduma aytib ber. Obrazda ham пиздец o'qib qo'yadi, trek o'qiyotganda obrazni berib qo'yadi. Necha sataning'i sataning'i. So'radim kimsen? Yakınca qalingda tushunasizlar. Sana ko'ra kerakka chiqdimi? Bu ish manga qo'yilman. Qo'limda Xudoy, Xudoy. Bir oyda kelibdi 12 oylik. Shu taydan uy topib berganmen bular joyli. O'taydi bular deyadali yali bo'laydim. Uni hayda dalidan payva so'zlamay payli. Utayda manga yetsak ko'rdim biri unayli. Uchaydim Shonada yo'q qo'limda bir Xudoy bor. Uni tapaydim. Manglayi yodimni himmadan silent. Bu payda. Bila, trek dahshat, trek пиздец atmosferani berib qo'yadi. Va anaqada esimga tushib qoldi. Like honey degani bor edi. Nima qilyapti ekan, e? Trek chiqarmadimi yangi? Hech kim yozmay ham qo'ydi. Like honey. Bu ne lan? Kanalga kirib qo'yibchi. Mana shu treki zo'r edi. Belidami? Belli değilmi? Bilmayman. Qiziqishga, интерес. Nima debdi? Like honey vlog. Opamiz ham bloger, vlog bo'lib ketdimi? Oxirgi back off degan trekka solgan ekanmiz. Ну, u yangi narsalar chiqarmabdi. Sekin назад ni bosib, bu yerdan sekin surganskiy. Pum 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 pum. Hozir bitta narsa qo'yib beraman, bolalar. Quyit qilasizlar bor. Xudoy, Xudoy. O'tib ketdi jalab. O'tib ketdi. Mana qo'shiq пиздец da hali. Biz ýene-de kinoda ýaly. Başgana sanaya bally. Gözlerde jajak duýaly. Kulaklar ýene-de gally. Tolkunlar gitmejek häli. Hiç açan gitmejek ýaly. Ýaşaňa 25 ýaly. Öwür. Öwürdik alajy ýaly. Oýny geldik biz balada ýaly. Giýnem o halatda häli. Aýdymym. Sen vibe ko'rmaysan, bular trap da jallar bor. Trap treklar qanday menga ko'proq yoqadi. Balota ýaly, içini çeke bulutlar mawy. Getirdim däli. Ýaşaýan 25 ýaly. Oglanlar uçarda ýene-de wakumda ýaly. Gaýyga münüp ah senem bäri. Balkona salladım elimi çağırdım bäri. Bally gözleri gyzdyryp dolduryň baly. Gözlerine çenli doýuryň barsyny ýarylsyn nary. Bizi sen boşmy Xullas, do'stlar, bu trekda boshqacha joyi bor. Ya'ni do'stlar, nima deb o'ylaysiz, do'stlar? Treklarni qaysi biri sizga yoqdi? Mendan so'rasangiz, hammasi bir-biridan go'zaldi, bir-biridan ajoyib edi, lekin asosan aytib o'tganimdek menga trap yo'nalishdagi treklar ko'proq yoqadi va boshida emas, videoni o'rtalarida aytib o'tib ketdim, adashmasam, turkman repda ham asosan industriya anaqaga yengil yelpi narsalarga o'tib ketgandek tuyuldi menga, chunki hamma davlatda bo'lgani kabi bizda ham почти shunaqa deb o'yladim. Xullas, siz nima deb o'ylaysiz, bilmadim. Buni albatta kommentariyaga yozib ketsangiz, har bitta kommentni o'qiyman va yangi chiqqan treklarni ham kommentga yozib ketsangiz, keyingi turkman repga reaksiya qilganimizda birgalikda eshitib, o'z reaksiyamni berib o'taman. O'zingiz ehtiyot qiling, kayfiyatingizni aslo va aslo tushirmang. Yana yangi videolarda ko'rishguncha xayr.